Assalomu alaykum, Super Avtoning aziz obunachilari va kanalimizga yangi kirgan mehmonlar. Sizlarni kanalimda ko'rib turganimdan xursandman. Mana bugun biz Namangan shahri Hasanobod avtomashina bozoridamiz. Bugun sizlarga ZL131 hamda Isuzu hamda boshqa mashinalarni bir chekkadan video obzorini qilamiz. Gazellardan bir chekkadan oldik, egalari ruxsat berganlarini. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib, har bitta chiqargan videolarimizga layklarni bosib, poddashga qilib turinglar. Biz video roligimizni boshladik. Sizlardan layk, podpiska, bizdan mehnat. Instagram, Telegram ijtimoiy tarmoqlarimizga ham o'tib obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Mana aziz obunachilar, birinchi avtomobilimiz 3307 markadagi, ko'rishingiz mumkin, yuk avtomobil 1993 yil ishlab chiqarilgan. Qanaqa ramalari? Ramalari zavodskoy. Ramalari butun noldan yig'ilgan. Xo'lat terib chiqilgan, ha? Ha, noldan. Zavodskoy ramada. Ha. Gazlar nechta ikkita? Ustalikdan ikkita. Ustalikdan ikkita, ha? Ha. Ular holatlar chizgan aka holarimiz uchun, ular holatlari ham yaxshi, diskalari ham shu yaxshisidan qo'yib. Ramalari. Amalar latka suarka bo'lgan boshqa bo'lgan joyi yo'qmi? Yo'q, yo'q. Qoroq. Mashina nahado. Aha. Ishga tayyor holatda, xudo xohlasa. Ha, mingan odam kerak. Tormoz sistemalari ham zavodskoy ekan, ha? Ha, shunaqa. Mhm. Endi zavodskoy ko'z kengligicha aka buni. Mhm. Yukxonasining kengligi. Yukxonasi kengligi uchun nechidir esimda yo'q. Aha. Qaralari taglarini ham listlarini qilib tagiga shvelerlarni qilib mustahkam qilib qilingan ekan. Mana podyomniklari ham zavodskoymi yo boshqa mashinakimi aka? Zil podyom. Zillik, ha? Salon holatlari ichidagi aka holarimiz uchun mana salonlar. Salon holatlari ham Xudo xohlasa mana yo'limdan tashab chiroyli qarab mana xonasini so'ragan aka xolalarim uchun tagiga qalin listlardan qilib yo'llari. Konteyner aka bu. Yonimi? Ha. Konteynerni ham qalindan qilib holatlar. Davutskoy kuzibdi bu. Aha. Gazi 100 talikdan 2 ta gazi bor. Podyomniklari zilniki. Oldini ochib berasak? Aha. Yon taraflama ko'rinishlari, mashina soz holatda, tayyor olinadi, minanadi, vaqti o'tyapti egalarining o'zlari. Motor yangi qilingan. Aha. Motor yangi qilingan, zavodskoy aka bu? Ha. Zavodskoy o'zini obkatkadan chiqmagan. Aha. Hali obkatkadan chiqmagan, ha? Qancha yurdi aka, masalan, taxminan motor qilingandan keyin? Yo, hech qancha yurmadi. Bizda propka yurdi. Hech qancha yurmayapti-da, demaga. Motor yangi qilingan, xarajati yo'q-a, aka. Ishga tayyor holatda, olinadi, minadi. Mingan odamga. Aha, narxi aka buni? 8,5 ming kami bu. 8500 dollar so'ralyapti. Albatta, barakasiga o'tib ber. Nessiya savdoga, barterga, bankka ham kelsa bo'ladi. Ha, mana kelsa. Kelsa bo'ladi-da, xudoga chiqaverasiz. Deb bo'lgan ham barter qilaveradi. Masalan, 3000 4000 puli borga Nessiyaga ham kelsa bo'ladi. Yo'q, yo'q. Aha. Naqdga qularo naqlarda qilib beriladi-da. Bu raqam aka. 90 to'g'rilik. Ay to'g'ri. 287 15 15. Ya aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Mana aziz obunachilar, navbatdagi avtomobil 3307 markadagi ko'rishingiz mumkin, gaz. 2006-yil ishlab chiqarilgan. Kraskalari aka radnoymi, yaraqlab? Yo'q, bo'yalgan. Bo'yalgan, ha? Kraskalarini ham ko'rishingiz mumkin, o'ta ideal holatda. Ya'ni bo'yab chiqilibdi. Kraskani qilib. Nechta aka 50 litrlikdan 5 tamishda? 50 litrlikdan 5 taga zvor amalari butunmi? Butun yaramalari. Amalari butun vaqt o'chiyapti mana. Pastdan ko'rinishlari. Orqa balon holatlari ham mana yangi, oltita baloni yangi. Ha. Podyomniklari ham zavodskoy aka buni? Ha, yaxshi podyomniklar, zillik podyomniklar. Zillik, ha? Ha. Aha.
tormoz sistemalari zavodskoy, a? Zavodskoy. Ko'z kengligi. Aka, kengligini bir ma'lumot berib o'ringchi. Ko'z xonaning kengligi. Ha, 370 uzunligi. Ha, enigacha aka. 230, balandligi 125. Aha. Ana salon holatlar ichidagi aka holarimiz uchun o'ta ideal holatda chexollarni, lilolomlarni qilib, mana chiroylab qarab qo'ydim. Aka, mashina soz holatda, qayer olinadi, minalarda, xudo xolisi. Keti bir dvigatellarni ham bir ochib beringchi. Ichkaridan ochilish kelgan. Mana tarafdan ko'rinishlari zobunichida. Aytibdi, mashina xarajati yo'q, olishadi, minishadi, vaqt o'tishadi degan o'zlar. Aka, zavodskoy motorami? Ha, zavodskoy o'ziniki. Aha, mana. Xarajatlar yo'qmi aka, avtolaymi? Yo'q, yo'q, yangi remont. Yangi qilingan, ha? Yangi terib chiqilgan shaklga aka bu. Ha. Yangi terib chiqilgan, uning xarajati yo'q deb aytib o'tyaptilar. Bemalol mashina. Motor birinchi remont. Aha. Ustida narxnomasini mashinani ko'rib, narxnomasini yanada kelishib olishingiz mumkin. Narx qanchami? 13.5 ming kam bor. $13,500 so'ralyapti ekan, albatta barakasiga o'tib beriladi. Variant barter, nesiya savdoga ham bor? Yo'q. Naqdga faqat. Na faqat naqdga. Ha. Naqdga, nesiyaga, barterga yo'q. Aka, masalan 10 ming yo 8 ming puli borga bo'lib to'lashga iloji yo'qmi? Yo'q, yo'q. Yo'q, faqat naqdga. Telefon raqamingiz aka? 93-405-3001. Aha. Aloqaga chiqaverasizlar albatta. Ana zobunachilar, navbatdagi avtomobil zil 131 modeldagi avtomobil, ko'rishingiz mumkin, 1991-yil ishlab chiqarilgan. Bolon holatlari qanaqa degan aka holarim uchun mana fura bolon holati yangi qo'yilibdi. Orqa bolonlarning holati ham yaxshi holatda. 150 litrdan 2 ta midaki? 150 litrdan 2 ta. Aha, 150 litrlikdan 2 ta. Opsha 300 tagasi bor mana. Ramalari chaki bu. Yangi mashina aka. Aha, yangi terib chiqilgan, ha? Ha. Gazlari ham mana suroglari uzoqroqqacha aka? Ha, surog yangi. Orqa bolon holatlari chilganli. Ke bu zimli bolonmi? Yo, Yevropa bular. Aha. Yevropa bolon deb aytib o'tishyapti, diskalari ham mana. Diskamir. Diskamir. Tormozlari KAMAZ ekan aka? KAMAZ sistemi. KAMAZ sistemi. Podyomniklari chaqa buni. Ikkitadan silindrdi. Razdatkalari bor. Ikkita silindrlik, o'rtada razdatkalari ham bor. Razdatkasi ham bor. Azobunachilar, mana razdatkalari ham bor ekan, ko'rsatishsan. Taglari, ramalari butun deb aytib o'tishyapti. Yuqoridagi kengligini bir ma'lumot berib o'ring, chaqa agar iloji bo'lsa. 255 iniga. Iniga 255, uzunligi 480, ha? Aha. Balaligiga 150 chiqsa kerak. 130, ha? Aha. Mana shotlarni ham qilib chiroylab. Radno kabina. Ko'rishingiz mumkin, mana salon holatlari ham buni. Yaxshi holatda. Xo'p, xohlasa mana. Xarajat qanaqa aka mashinada? Xarajatni xudo xohlasa, shu policha xohlasa mana shu yerda ishlab turgan mashina. Saloniga ozgina mehr berilsa bo'ldi, ha? Aha. Xarajat yo'q deb aytib o'tishyapti. Motor holatlari ichidagi aka holarimiz uchun. Kabi Ural motor, ha? 31. 31, ha? 131. Zobunachilar, zavodskoy motor mana. Shuyla mumkin. Xarajatlari yo'q aka motorlarda ham. Yo'q, xarajati yo'q. Avtol emas. Aha, avtol emas deb aytib o'tishyapti. Bolon holatlari ham hammasi yaxshi holatda, ishga tayyor holatda ekan. O'ylab bemalol levani qisadi bo'laveradi. Narxi aka buni? $18,000, ozgina o'tib beramiz. Narxi $18,000 so'ralyapti, albatta barakasiga o'tib beriladi. Variant barter, bankka kelishsa ham bo'ladimi? Yo'q, yo'q. Naqdga. Va xudo xohlasa naqdga pularo naqlida qilib beriladi aka. O'tib beramiz. Barakasiga albatta o'tib beriladi. Aloqaga chiqaverasizlar, Super Avtoda murojaat qilsangiz albatta skidkasi bor. Telefon raqamingiz aka? 97lik. Aytavering. 052. Aha. 51 51. Ya aloqaga chiqaverasizlar bemalol, faqat kunduzi. Namangan qayerniki aka bu? Shahar mashinasi. Aha, Namangan shahari mashinasi.
Manez abonechilar, navbatdagi avtobus 2008-yil ishlab chiqarilgan Isuzu markadagi avtobus ko'rishingiz mumkin. 6 ta bola holatlari, mana bolalari o'ta ideal holatda, ya'ni qo'yilibdi aka bolalar. Bola ishga qatnab turgan mashina. Aha. Nechtagiz bor aka opshi? 5 ta. 5 ta nechta? 50 talim. 300 tami 300 5 aha 300 tami 350 taga izi bor deb aytuvchi orqa bolon holatlari ham mana o'ta yaxshi holatda. Ramalari butunmi aka? Butun. Ramalari butun ha? Yorilgan latti yo'q. Yo boshqa joyi yo'q deb aytuvchi orqa ham gazlari. Moshina avto rasxodlari yo'q. Aha, avto rasxod yo'q motorlarda. Xonalari bortga hayvon gazlar. Akkumulyatorlari ham mana. Ta'mirlar. Dokumentlari chaqa buni. Dokumentda hech qanaqa muammo yo'q. Muammosi yo'q, ha? Unga odamga har qanaqa dokument bo'ladi. Dokumenti shayda bitadi. Shayda bitadi. Dokumentdan o'g'a muammosi bo'ladi, o'chiyat ko'rishingiz mumkin. Bilirimdan qilib. Sana holatlar ham yaxshi holat. Xarajat yo'q aka. Tayyor olishadi, men ishlaydi. Dokument qilib ishga chiqib ketishadi. Aha. O'zingiz meni yurgan mashinam aka? Meni yurgan mashinam. Tayyor meni yurgan mashinam sotyaman deb aytuvchilar, egalarini o'zlaridan, dehqon akalardan so'raganlar uchun narxi aka buni? Narxi 20 ming jiga kam o'tib beramiz. Aha, 20 ming dollar so'ralyapti degan, albatta barakasi o'tib beriladi, aloqaga chiqaverasizlar. Variant barter. Yengil mashina bo'lsa, Devoga barter bor. Devoga barter bor, ha? Yengil mashina. Devo aloqaga chiqaverasizlar, Isuzu olaman deb yurgan aka xolla bo'lsa. 90 to'rlik. Telefon raqamingiz aka. 90 to'rlik. Aytaver. 203 66 77. Ya aloqaga chiqaverasizlar, faqat kunduzi aloqaga chiqsalar yaxshi bo'ladi. Super avtoda murojaat qilsalar, albatta skidka narxlarda qilib beriladi, xudo xohlasa. Mana bu obunachilar 2010-yil ishlab chiqarilgan Isuzu ko'rishingiz mumkin. Stalnoy svet ranglari. Kraskalari qanaqa aka? Toza. Bolon holatlari chidigan aka holidan uchun bolon holatlari ham yangi yaxshi holatda. Nechtagiz bor aka opshi? 2 ta gaz bo'lar va 2 ta mol 150 ta. 150 talik a? Ko'rishingiz mumkin. Opshi 150 ta gaz bor. Ramalari butunmi aka? Qo'l bolon holatlari. Xonalar ya, xonalarim uchun. Ay, xonalar ham. Xonalarga atishib kelayni qilib, taglariga ham qonurdan qaplama qilib. Yon taraflarini ko'rinishlari mana bu vaqt taraflari. 150 ta. Akkumulyatorlarni ham yangi qo'yib qo'yilibdi. Aka, o'shada xarajat qanaqa aka? Xarajat yo'q, ha? Opshi 300 ta gaz bor, ha? Salon holatlar ichidagi aka holatlar uchun mana salonlar ham. Yurgani qancha edi aka buni? Aha. Salonlar ham mana xarajat yo'q mushni. O'zingiz meni yurgan mushni aka? Dehqon akalarimizdan so'raganlar uchun mana. O'zlari meni yurgan mushni xarajat yo'q, faqat olish kerak, minish kerak deb aytibdi. Narxi aka buni? 23 ming dollar so'ralyapti ekan. Albatta barakasi o'tib beriladi. Variant bor, Ernestiyaga Variantı ham bor. Variantda bor. Variantga kelsa bo'ladi. Barterga. Yengil mashinaga barterga ham bor, Nessi savdoga ham bor, ha? Aloqaga chiqishaversin. Telefon raqamingiz aka?
88 de aytur. 177 Aha. 68. Aloqaga chiqib o'rasizlar, faqat kunduzi xudo xohlasa qulayroq narxlarda qilib berishadi. Mana siz obunachilar Gazel Business, Gazel ishqozlari uchun 2013-yil ishlab chiqilgan, ko'rishingiz mumkin. Zavodskoy. Zavodskoy bu? Ha. 420 li. Zavodskoy holat. Gazi nechta aka? 100 li da ikkita. 100 li da ikkita? Ha. Falon holatlar chiqdi, aka holatlar uchun mana kalonkalarni ham qo'yib, salovlari ham mana. Jo'p mashinaga. Aha. Mashinaga garantiya deb o'tish legalarini o'zlari. Harajat yo'qmi aka mashinada? Tayyor mashina, ishlab turgan. Aha. Mana balon holatlari ham o'ta yaxshi holatda xudo xolisa. Ramalar chaka buni. Butun ramalar. Butun ha? Javob mashinaga. Aha. Ramalar butun deb aytib o'tishyapti. Aka xola mana gazel ishqozlar bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Mana tarafdan ko'rinishlari. İşte 100 tali gaz baloni. İşte 100 tali ha? Ha. Sen üstelik yazı bor. Haraceti yok. Aka oldu açıladın bunu? He he açıladın. O bu açılayın yol taraflarının kurunuşları. Boşlarını fakat polis kere, minis kere adı var. Bu çikayatı gelen uzları. Sotken injektör. Sotken injektör. Rol gidi davlıke. Bu da abez bu mali zavet. Bez abez var yani diken da. Akumulator yangi. Akumulator yangi. Yangi motor kılınga. Motor yangi kılınga ne? He. Aha. Haricet yok. Aptal yeme dedin. Yok. Hı hı. Akkadikten çıkam yok mu ki? Çıkam. Akkadikten çıkam ha. İşke tayor hal attık ha. He. Zavu savret işke. Narh hake bunu? Narx 11 yerim mi? Ozgina tushib beraman. Narx 11500 dollar so'ralyapti. Albatta barakasi o'tib beriladi. Aloqaga chiqib o'rasizlar. 93 lik. Telefon raqam 93 lik. 596. Aha. 0067. Aloqaga chiqib o'rasizlar bemalol. Faqat kunduzi xudo xohlasa kelishtirib beriladi narxini. Bo'ldi. Variant barterga ham bor aka? Bor. Variant yo'q, barter bor. Barter qanaqa mashinaga aka? Barter Captiva, Malibu. Aha, yengil mashinaga. Ekonomik bo'lsa.